Oshtoq narx qanaqa ekan? Narx. Narxni arzon qilib berishdimi yo'q? Balat ekanmi narx? Narxni arzon qilib berishdimi? Shashlik ham berdi. Shashlik ham berdi. Ichida bo'ladi. Shashlik ham berdi. Qaysi kanaldan ko'rib keldingiz aka? Ha, O'zbekiston, to'g'ri. Elbek aka, uzr. Gap yo'q aka. Mana biz kanaldan ko'rib kelishyapti aka. Qaysi kanaldan ko'rib kelsalar aka, men narxini xudo xolasa bonus qilib. Hurmatli obunachilar, mana kecha kuni chiqargan 140 ta qo'yimizdan mana shu Toshkentli akalarimiz kelgan ekan. Assalomu alaykum aka. Uzimisiz? Siz nima edi aka? Hamidulloh. Nechtasini baraka qilib oldingiz? 60-tasini. 60-tasi baraka bo'ldi. Toshkent qatidansiz aka? Toshkentni Nazarbek. Nazarbek ketyapti. 60-tasi. Nechta bilan baraka bo'ldi? 3 milliondan bo'ldi. 1 million o'tib berdi. Yo'lda rasmiy. Akamiz o'zlaridan eshitdi. Nechta bilan bo'ldi aka? 3 milliondan berishdi. 3 milliondan 60-tasi baraka bo'ldi. Qaysi partiya bo'ldi hozir mana u bilan? Mana mana shu partiya bilan. 40 tayu? Mana 20. Bo'ladi, mana aka. 60 tasi 3 million so'mdan baraka bo'lsa. 200 mingdan o'tib berdi. 3 million 200 dan chiqaruvdi-ya bularda. Aytilgan narxdan mana uyga kelibdilar 200 ming so'mdan o'tib berishibdi. Sizlar ham kelaverasizlar, yana bundan tashqari ham sotiladigan qo'ylar bor akalar mana. Qolganlarim ularmi hozir? Ha, sheriklari Elbek. Sheriklaridan akalar mana shu qopda akalar. 60 tasini tanlab olishibdi. Mana shu partiya qopda. Barakasini bersin. Yaxshi qo'yapsiz. Mana bu. Alloh barakasini bersin. Sizlarga ro'zi bo'lsin. Bozor bo'lsin. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rasizlar, like bosib turinglar, hali sotiladigan qo'ylar ham sizlarga bitta ko'rsatib ketamiz akalar. Endi hali quruq aytmayman bo'pti. 88dan 100 so'm kam. Yo'q, so'ramang. 28dan. Bu 29dan deyapti, 29dan deyapti. 29dan deyapti. Nima aki, 28dan deyin. Men endi Andijondan kelishibdi. Xirmonda yo'q. 28 dan oling deyapti. 100 so'm kam beraman. Hoji bobo sizga beryapti. O'g'lingiz o'zlari so'zlamaydi. 29dan kam bermayman. Hoji bobo siz uchun. Yo'q, hozir hammamiz ikkitasi baraka. Hozir qo'ylarni bir rolib yuklab chiqarib, sizlarga hozir sotiladigan qo'ylarimizni chiroyli qilib syomka qilib yuborib beramiz aka. Mana. Video yopoylar. Bari, bari. Keling, 24 aka. 25 25 ding, gapimiz. O'zim 24 dan baland o'yganman-da. Men foydasiga emas, bitta qo'y siz uchun bitta qo'y beraveryapman. Bering aka yengil, olib qolgan shu pul hech qancha kelmaydi hozir. Mana endi gulerga chiqib. Pulni sanang bo'pti. Yaxshi. Yarimga. Talashma. Gap 50 ming emas. 50 ming emas. Talashma. Bu foyda qilmaydi. Prosta bitta qo'y olyapsiz, bag'ini foydasiz sotaman. O'shaning uchun. Hurmatli obunachilar, yana bitta oldilar tog'amiz. Ko'rsatib qo'ying. Qaysini sotildi hozir? Nechta bo'ldi? 2 yarim. 2 million 500 ming so'mga baraka yo'qda kelaman. Sotilayotganlarni ham chiqaryapmiz mana. Ko'ringlar degan hali qo'yga tushunmaydigan akalarimiz bo'lsa, yo qimmat olib bermadim, morzon olib bermadim, mana sotilayotgan variantlarni ham mana chiqaryapti kelaman. Mana bu 2 yarim million bo'pti kelaman. Buni ikkitasi 2 million 800 dan bo'lmaydi ikkitasi. Bular 3 million so'mdan sotildi. Mana mashinani hozir keldi, mana yuklaymiz akalar. Videoni oxirigacha ko'rsalang, hali bugun bonus qilib yuboriladi. Bugun narxlar bonus qilamiz deyaptilar hozir. Gap yo'q. Oshtoq narx qanaqa ekan? Narx. Narxni arzon qilib berishdimi yo'q? Balat ekanmi narx? Narxni arzon qilib berishdimi? Shashlik ham berdi. Shashlik ham berdi. Yo'q, ichida bo'ladi. Shashlik ham berdi. Qaysi kanaldan ko'rib keldingiz aka? O'zbekiston qo'ymadi. Ha, O'zbekiston, to'g'ri. Elbek aka, uzr. Gap yo'q aka. Mana biz kanaldan ko'rib kelishyapti aka. Qaysi kanaldan ko'rib kelsalar aka, men narxini xudo xolasa bonus qilib, dastavkalarni ham qilib berishadi akalar.
Hozir sotiladigan 50 ta bosh qo'yimiz bor akalar. 50 tamizda qambar aka. Sotiladiganlar hozir chiqadigan bundan keyin 50 tami? 50 ta akalar sotiladigan qo'ylarimiz bor. Narxini qanaqa qilamiz aka? Endi shuncha hozir mana trendga chiqib ketdingiz aka bugun. Avzon mana ko'yapsiz-ku, mana 60 ta toshunga sotdik. Anjonga bag'a aka. Anjonga. O'sha 50 tani endi foyda olmasdan o'zining narxiga deb chiqaramizmi? Shundan savdogarlar kelyapti. Foydali. Foyda kerakmi bu akalar? Ha, tavichilikka olishdi. Narxini chiroyli qilib berasiz hozirgilar. Xudo xolasa. Akalar videoni oxirigacha ko'ringlar. Chiroyli bomba qilamiz. Hurmatli obunachilar, mana sotilgan qo'chqorlarimiz mana bitta baho berib. Kommentariy o'z fikrlarini bildirib ko'rasizlar, mana sotilgan qo'chqorlar akalar bir-biridan go'zallari qaranglar mana. Qo'ydi zo'rini olaman deydiganlar, shu ekranini nomer telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Fikrlaringiz bo'lsa kommentariyga yozib. O'z fikrlaringizni kanalga obuna bo'lishni ham unutmanglar akalar. O'ng tarafda qizil pasport tugmasi bor, shuni bir marta bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar asosan. Shunaqa chiroyli videolar shu O'zbekiston qo'y bozoriga kelmasdan. Ulachi yurmaydiganroq qo'yiladi. Qirroq. Bozar bozar yurgan qo'yiladi. Agarda dastlabkalari ham qidirilmaydi. Bir dona solaydigan dastlabki bor. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'chqor ishqibozlariga hurmatli obunachilar, mana sotilgan qo'ylarni berib yuborishdi, mana endi mana qo'l bo'shashdi, o'zlari mana Toshkentni qo'yini mana mashinaga yuklandi akalar. Toshkentga dastlabki qilib o'zlari olib ketyaptilar mana. Video qilib qo'ysa Elbek, nomer qoldirib ketamiz, telefon qilishaveradi. Qo'llanadi. Hozir bu nechtasi bu? Bu Elbek 25 ta, 26 ta bu Elbek. 25 ta, 26 ta. Shuni sifatini qaranglar. Siz quyosh qaranglar. Go'zalligini qaranglar. Mana 25 ta bitta qo'rim. Elbek bunaqa-da. Mana qarang. Qo'ylarim sotilib turib, chiroyliklari qolyapti. Mayli. Hozir buniga yo'q. Buningini olib kelmaysiz Elbek. Hashi Toshkentli akalarimiz ham Elbek hamma joyda aylanib ko'rib kelib Elbek. Keyin olishdi. O'zini aylantirib chiqdim Elbek. Hamma odamni qo'yini ko'rsatib chiqqan endi. Hammani qo'yini aylanib ko'rib, mana yuringlar, olib qo'ying. Mana qo'ydi shu. Yonyapti, yer qo'yladi. Sifatini qaranglar, bularni qarang. Nima deyapti, bilmayman bu. Bizni parlab qo'ydilar, mana shu 2 oy. Ishga o'nashib qo'yib berasiz mana 2 oy. Arzon qilib beraman. Hozir optimga bitta aytaman, Elbek. Ikkovini olsa hech qanday qashqani qaramas. Bu qashqani so'rib ko'rsa. Qashqani zub formona, yana qashqani. Hali yosh ko'p hozir bobolarimiz boqadi, mana. Bu qarang. Bu. Dumbani o'zi 15 kilo Elbek. Qarang. Ya juni yo'q. Buni mana. Yonida Elbek bir qari juni yo'q buni. Bir qari juni yo'q. Yo'q, juni o'smaydi. Yaltillashini qaranglar, qo'chqorlar. Xo'p, soni 25 ta. 25 ta yo 26 ta Elbek. 25 ta yo 26 ta hisoblab olishaversin. 20. Qo'ylar qarang mana. Qop so'raganlar, yashnaga tavsiya qilib qo'yaman mana sizlarga. Shuna Elbek. Birdan keyin naslga tayyorlatsa bormi? Janavorlar, ha? Yana ko'ryapsizlar, shu qo'yda ishqibozlari Toshkentdan, Samarqanddan kelib, mana shu qo'yda zo'rini oladigan. Mana shu kashtalarchi. Kashtalarni, kashtalar. Shu bir par yopishib yurgan ekan ekan. Egizak o'xshalgan. Akalar mana, kashtan ishqibozlariga mana 2 dona. Kashtan mana. Kashtanning rangi mana shunaqa bo'ladi, Elbek. Toza kashtalar akalar. Bir juba. Buni yosh oylar necha oylik bo'ldi endi? Elbek 8 oylik bular. 8 oylik. Ashpartiyadan sotilgan parti. Ha, ashpartiyadan. Ash sotilgan partiyadan kelaman, sifatini qaranglar bular. Xo'p, buni narxi nechta bilan chiqaramiz endi obunachilar? Hammalarga ham haliginda shu arzon qilib yuboramiz, bugun 100 tacha qo'y sotdik deyapti. Elbek, buni naqalarini Elbek 2-daga 31, 32 qilib sotyapti mana. Mashqozini o'zini Elbek 3 million 200 mingga berganim yo'q Elbek. Munisa ha, 3 ta 4 ta xaridor bor. Mana shu qo'zi. Endi 3 million 200 bas. Optimga bitta chiroyli qilib narxini aytingchi qani. Optimga Elbek 2 million 900 mingdan Samarqandgacha yetkazib beraman. Mana shu 26 dan olganman. 29 dan.
2.900.000'dan. Hozir sotilganlardan 100 mingdan kam endi. Ha, sotilganlar. Ha. Soni 60 70 da ba'zi. Bo'ylari necha chiqadi? 26. Bo'yi pasi ham 80, oldi ham 80, 81, 82. 80 dan pasi yo'q bo'yi. Xo'p, buni o'tadigan javobim endi 29 demanglar endi. Ba'zi endi sotilganidan qolganida bu. Qo'yib ko'rsating. Yaxshilab ko'rsating. Sotilganidan qolgan bo'lsa ham, yana bir 29 dan 29 dan ayb topolmayapman, sizlar tomon bo'lgan. Hurmatli obunachilar tomon bo'lgan ayb topolmayapman-da birorta bir monus xuni yangan darxini tushirib tushiradigan harakat qilsam biz buni yo'q de ichidagi mana qarang. Elbek biz kuni yo'q. Bitta boshqa narxini ayting, bo'pti 25 dan bitta joyga olasizmi? Kuningini o'sha yerda o'zida chiqarib kelamiz. Nimaga? O'sha yerdan qo'yib kelganimizdan keyin Elbek biz aytamiz, O'zbekistonga olib ketamiz bu qo'yini. Bemani besifat kerak, bas bizga o'zimizda ham yetarli o'z besifat qo'y deb besifatini chiqarib olib kelamiz endi. O'shani hisobiga qo'ylarimiz birinchisi ham 142 ikkinchisi bilan bir xil. Bir xil, ha? Bo'pti, o'tadigan joyini ayting endi. 29 demayman. Telefon qilsin, optimal oladiganga o'tib beraman. Kelmay qarang. Tanlab olganga endi 5 ta, 10 ta, 20 ta oladiganlar 3 milliondan tanlab olaversin. Mana mashinalarning ichida ketaveradi. Lekin ma'noni o'zini elbek bermayman lekin. Elbek 3 ta, 4 ta oladi. Metro uzunligini qarang. Limuzin bu qozini o'zi. Hali qo'zicha. Mana yosh ko'rsatib qo'y. Ko'chati zo'rda, kela qo'zilar. Qoni toza, qoni polvon. Yaxshi, pullang o'zingiz bilan ketadigan tovar olsalar, mana shu ekranga nomer qoldiraman, mana shu nomerga telefon qilib, mana shu manzilga kelsalar, akalar lakaslashib berishadi. Telefon qilsin, yana o'tib beraman. Qo'ylarimiz bor akalar. Bundan tashqari yana ichkarida qo'ylar bor akalar. Ushlab ko'ring, ushlash qo'yni. Xolagan qo'ylaringdan tanlov olkesizlar. 100 kilo tepasidagi qo'chqorlardan ham bor. Bitta etini ushlab ko'ringchi qo'yni. Badanini ushlamasam hozir. Manet bilan, metrdan manet bilan. Manet bir xilda, elbek. Manet ingichka, manet katta, hali naqa bas. Oldi boshi bir xil qo'yilgan. Ayyar, qo'y yubor. O'tadigan joyi bormi? 29 dan kelishilinadi, mana kelishsin. Hozir mana kecha 32 dan chiqarib mana kam yo'q deb turib 3 milliondan berib yuborsiz. 200 mingdan o'tib beraman. Elbek, telefon qilsin, yana o'tib beraman. Akalar, aytilgan narxga sotilgani yo'qda. Oldilar kelib suvdasini qilib yo telefonda yaxshi muomala qilib gaplashishimiz kerak. Aytilgan narxdan ancha o'tib berishyapti, dastavkalarini qilib berishdi. Mana buni qarang, endi ikkita oladiganlar ham telefon qilib olsin. O'zini qarang. Qora yaltiroqdan qaranglar mana. Mis junda qaranglar mana. Agar sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, keyingi syomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilasizlar. Chorva yurtlar podlisa qilib qo'yasizlar. Qo'yda qiziqqan gaplarimiz video.